Antikorupция. Belki şu bolamı bokamam deyip bolam yok. Yaxşı tarbiye birilme kendirmem. 11 yaşlı kızı saat 11'de oğlu bor ki. Oğuzu bor ki. Kızı diyem çıkarar mıydı? Kızı ölü triligini. Bolam hem bilmezdi ki. Çöz kovu içiyomuz bordu. Çöz kovu içkerige kırıp gitti. Bolam utmaya ya. Şunu beni uşap durdu. Onhali mekhrimci uşup. Kaçırsam yok ki bolam kaçıp gitse bulardı. Onu yıkmadık. Lekin biz İçtimai tarmoqlarda kaçıp gitken, deb yolg'on xabarlarda qayapti. Nima bo'lsa o'g'limni ham oqlamayman. O'g'limni oqlamayman. O'g'lim aybdor. Ayam bilan dadamga aytaman debsan. Aytsang aytaver deb kelmadim. Men xotin qilib bo'lmayman bolamga. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda yolg'on xabarlar bu yerga yetmagandek. Adreslerimi koyuluyordu. İlker keçe yıktım ben sen yoğlamam adresim gekeli yaptı. Kanı o, katıldı ona sınıf. Ben uzumdan korkma hep ben. Benim doğru iki parzantım var. Ulardan ne günah. Oğlumun uz cezasını hop geledi. Ayıp dur bu sen. Uzunun cezasını oladı oğlum. Yuhman öyle bugün de. Oğlum şu derece geçe hop gemasıdım. Kolum yok kalik kalıp sporttan kaldırgen ben. Bağrımge kirip koygen bayittim ben şah oldu ama. Yine iki defa farzatım de bir için ceza oluş gerek. Ben tereyim elli ki öyleydim ben. Oğlum yem geçirsin. Aslında o yerde iki yaş sevişipti. İki yaş demez ayıp. Ayıp. Biz otonelerde. Lekin iltimos, ijtimoiy tarmoqdagi har xil muxtorlarga ishonib, uyimga bostirib kelmanglar. Men o'zi tirik bo'lib, o'lgandan battar yashayapman. Boshqa gapira olmayman. Hurmatli blogerlar, vijdon bormi? Men ham blogerman, men ham jurnalistman. Ben cemaatçiyim, ben fukaramım, ben cismani şahsım. Bana ne Özbekistan'ı çünkü kirletken yutukları. Benim için köçeden nakşa çekip, arak içip, gezorlarla koşulup yürümeken dur. Bugün bu ay oldu ben adresini sizler içtimoya tarmakka joylagan videolarını alıp gelip top gelip olayıp. Uzunu jurnalist deyip atayıpken ayrım şahslarımız tahrir ve tahlil kılıç joyuz bugün joyda. Nima uchun shaxsga doir ma'lumotni 118 bilan yopiq bo'layotgan holatida, yopiq bo'lish bo'lgan holatda, kerak bo'lish holatda shaxsga doir ma'lumotni ochiqlab qo'yapsizlar-da. TikToklarda o'ldiramiz degan videolarda joylashyapti odamlar hujum. Men ham o'qib bordim. O'qib kuzatib kelyapti odamlar. O'ldiramiz, boramiz. Mana adresini bildik uchun deb TikToklarda e'lon beryapsizlar. Shuni oldini olish kerak bo'lsa, hamma bilan gaplashamiz. Bizni kuzatishni davom ettiring. Assalomu alaykum. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi vakillari aynan Farg'ona shahridagi Qirg'iliy mavzusidagi 11 yashar qizchani zo'rlangan va zo'rlab o'ldirganlik holati hali tasdig'ini topmagan bo'lsa-da ijtimoiy tarmoqlarda faqatgina bir tomonlama, ya'ni narigi tomonda qizchani yaqinlari va qizcha tomonda o'rganishlari holatlari bo'lib o'tayotgan holat yuzasidan kamchiliklar yuzaga kelganlik holat yuzasidan Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi vakillari ikkinchi tomonda eshitishga ahd qildi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab kuzatdik, kutdik, tahlil qildik, tahrir qildik. Va aynan o'sha holatda ijtimoiy tarmoq faollari, jurnalistlar, blogerlar tomonidan faqatgina bir tomonda eshitilganligiga guvoh bo'ldik-da, ikkinchi tomonga yuzlanishga ahd qildik. Ikkinchi tomonda aynan o'sha hozirda ijtimoiy tarmoqlarda 11 yashar qizchani zo'rlab o'ldirganlik holatidagi bolaning onasi, gumonlanayotgan bolaning onasi bilan suhbatlashib turibmiz. Bo'lgan holatni ikkinchi tarafdan eshitaylik. Sababi maqsadga muvofiq bo'ladi, shunda haqiqiy jurnalistik surishtiruv bo'ladi. Shunda haqiqiy ommaviy axborot vositasi vakili nomga ega bo'ladi, shunda haqiqiy jamoatchi degan nomda olamiz. Sababi tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Farzandingiz eshitishimiz bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda hozirgi kunda dolzarb muammoga aylandi. Hozirgi kunda eng trendli mavzu bo'lib turibdi. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapman. Faqatgina bir tomon, narigi tomon o'ldirib ketdi, zo'rlab ketdi. Hali ekspertiza xulosasi tasdiqlanmagan. Tasdiqlangan bo'lishi mumkin, lekin u yopiq ma'lumot, hali u ma'lumot hech kimning qo'liga berilmasdan turib, faqatgina zo'rlandi. Zo'rlanish oqibatida o'ldirildi qilib 97-chi modda bilan ayblov jinoyat ishi qo'zg'atilib, farzandingizni olib kirib qo'yishibdi. Shu holat bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda hali men zo'rlangan deya olmayman. Zo'rlanish oqibatida o'ldirilgan deya olmayman, sababi protsessual bor. Ya'ni men jurnalistman, jurnalist maqomiga ega shaxsman. Jurnalist faqatgina bir tomonda og'zidan kelib chiqqan gapga emas, ikkinchi tomonga ham yuzlanish kerak va hamda qonunda belgilangan tartibda bu yopiq ma'lumot, bu yopiq ma'lumotda zo'rlanish oqibatida kelib chiqqanmi yoki zo'rlab turib o'ldirganmi, uni hali sud baho bermasdan turib yoki tergov organlari, surishtiruv organlari baho bermasdan turib uni zo'rlab o'ldirgan deb olib chiqish o'zi ijtimoiy tarmoqda menimcha bu noxolislik hisoblanadi va bir tomonda o'rganish bu ham noxolislik hisoblanadi. Sababi aynan o'sha holatni ko'plab kuzatdik biz antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi vakillari va sizga yuzlanishga ahd qildik. Ya'ni siz o'sha farzandni hozirda gumonlanayotgan farzandni shaxsning onasi ekansiz. Ushbu holatni qisqacha qilib tushuntirib bersangiz, ya'ni aynan o'sha hozirda marhuma 11 yoshli qiz ismini aytish ham mumkin emas. Bu shaxsga doir ma'lumot bo'ladi va hozirda bu tergov harakatlariga zid aralashuv bo'lib qolishi mumkin. Shu marhuma bilan aloqalari borligini bilganmisiz? Yo'q. Men bilmaganman. Qachon xabar topdingiz bularni? O'rtasidagi bo'lib o'tayotgan holatdan. O'sha kuni xabar topdim. Aynan o'sha zo'rlanib o'ldirilganlik holatda o'sha ijtimoiy tarmoqlarga shunaqa bong urilib chiqqandan keyin shu masalani bilyapsiz. O'sha kuni adilda topdim. Avvalo men bolamni bor o'ldirib ketib, hech qaysi ona aytmaydi. Hammani o'zida orzu havasi bor, har bitta oladi. Men yolg'iz ayolman. Balki shu bolamni boqaman deb bolamga yaxshi tarbiya berilmagandirman. Yoki ota o'rnini bosolmagandirman, yolg'iz onalik qilib qolgandirman. Lekin o'sha kuni bolamni dekka qochirmadim. Bolam ham qochishga harakat qilmadi. Uchastka bo'yida chaqirdim. Uchastka o'ylar kelgan kuni o'sha keldi, kelib turib, melisa kelgan kuni uchastka o'yimni faqat oldim. Bolamni oldim. Chunki bolam o'ligmi, tirikmi bilmayman, ona deb o'zi ham bilmagan holatda bolam ali o'zidamasdi. Aytgani uchun bolam nima bo'lsa ham agarda biror narsa bo'lgan bo'lsa aybini tan olishing kerak dedim. Men hali hech narsadan xabarim yo'q edi. Uchastkoyni oldim, bolamni oldim, bordik. U qizni otasiga eshitdan chiqib ketyapti. Endi aytdim nima uchun 11 yoshli qizingizni soat 11da bu bilan chiqarasiz dedim. Desam qanaqadir bular telefon nomer kirishga sotadiganni gaplashgan ashini nomerini deb aytdi, o'shani yozib berish uchun dedi. A o'g'li bor-ku, o'zi bor-ku, qizini ham chiqararmidi? Hali joyda siz boshqa taraf to'xtaring. Men endi anig'ini bilmasdim qizi o'lib tirikligini. Bolam ham bilmasdi ekan. Uchastkovoy uchimiz bordi, uchastkovoy ichkariga kirib ketdi. Bolam o'tmang aya deb shuni meni ushlab turdi. Onali mehrim jo'shib qochirsam yoki bolam qochib ketsa bo'lardi. Unday qilmadik, lekin biz ijtimoiy tarmoqlarda qochib ketgan deb yolg'on xabarlar tarqayapti. Hamma joyda, lekin bolam qochib ketishga ham harakat qilmadi.
Afsus nadomatlarda turdi. Keyin bilishimcha adelda u yerda militsiyalar chaqirdi. Qo'ygan militsiyalar deyamda. Borsam qiz bilan o'zlari yaxshi ko'rishib yurishgan ekan, gaplashib yurishadi degan. O'g'lim majburlab olib ketmagan, majburlab yerga olib kirmagan ekan. Bilishimcha, lekin to'g'ri ikkovi ham balki men bilmayman bu narsalarni. O'z xohishi bilan bo'lganmi bu narsalar? Endi yo'g'ini men ayta olmayman. Hech narsa deya olmayman. Nima bo'lsa o'g'lim ham xohlamayman. O'g'lim xohlamayman. O'g'lim aybdor. Xo'p, yaxshi ko'rishar ekansan, kiyim bir-birini shu narsa bu turib ayam bilan dadamga aytaman debsan. Aytsang aytaver deb kelmadimi? Men xotin qilib bo'lmaymanmi bolamga? Ben gitmezdim. O bir sonra kızım ölüp gitmez miydi? Lekin de işte bu intermoklarını yolun haberler bu yere gitmeyendik. Adreslerimi koyuyla yaptık. İlger keçe ikide barzengi odamam adresimge keli yaptı. Kanı o kotlu donansı de. Biz oilasida uch olamiz, har xil gap so'zlar chiqyapti, adresim qo'yilibdi. Har xil ijtimoiy tarmoqda har xil gaplar ko'ryapman, o'qiyapman. Hech qaysi ona bolasini qotil bo'lsin demaydi. Men ham demaganman. Lekin men o'zimdan qo'rqmayapman, meni to'g'ri ikki farzandim bor. Ularda nima gunoh? O'g'limni o'z jazosini olib keladi, aybdor bo'lsa. O'zini jazosini oladi o'g'lim. Lekin adresimizni aytib, ijtimoiy tarmoqlarga yolg'on xabarlarni ustimiz qo'yishib, nima uchun? Like uchunmi? Yo, podpisik uchunmi? Nima uchun unday qiladi ayrimgi brokerlar? Xo'p, o'sha yerda meni mahalla komitetim maqtabdi. Chunki hamma joyda oilasini qanaqaligini biladi. Yomon oila bo'lganimda yomon oila deb aytar edi. Yomon oila bo'lganda o'g'lim shu darajagacha olib kelmasin deb qo'lim yuqqalik qilib sportdan qoldirganman. Bag'rimga kirib qo'ygan paytda mana shu ahvoldaman. Balki men bolamga qarovsiz bo'lib qo'yganim evazidir bu. Men o'zimni jazoimni bolamga qo'shib olyapman. Bolamga qo'shib olyapman, eshik tagiga chiqolmasam. Oldin nonimga ham qo'shnim non olib kelsam. Bu bolalarim o'qiganlarda nima gunoh qo'lib o'z jazosini olib bo'ldi, qo'shilib olaman. Men olib bo'ldim. Yana ikki nafar farzandim nima uchun jazo olish kerak? Men tiriman, lekin o'lidan battarman. Ölgenden battırmam. Uşa kızam beni yap geçirsin. Oğlum yap geçirsin. Aslında o yanda iki yaş sevişipti. İki yaş demez ayım. Ayım. Biz otonalarda. Ularda otonası ikisini yaş görüşüp yürüyüşünü bilip. Ozu o hoşu bilen oğlum birbirine koyuvarıp. Yolgun haberler tarikat yaptı otası maili. Lekin o'sha ota chiqarmasa, har bir marta demak chiqarmagan. Bu narsani meni bilishimcha, bu gumonim meni bir marta chiqarmagan o'g'lim bilan. O'g'lim bir marta borganda hech qaysi daj ahmoq ota ham bolasini qo'yib yormaydi. Demak, o'g'lim doimo shetda bo'lgan. Meni bilishimcha bu. Hali men bir narsa bilib, ana qilma, bu o'zimning fikrim bu. Chunki jinniyam, jinni otayam, aqlan zaif otayam o'zini qizini chiqarmaydi begona erkak bilan. Bolamni to'g'ri bilardi, o'g'lim deb aytishar edi. O'sha kuni yaq bilgan, hamma yo'qdi, otasi men topdim, musurkaga o'ralgan deyapti, musur haligi
Mısır'da içiden topuldu yok. Kız Mısır'da içiden topuldu yok. Yani stuvaşı yok dişti. Ona kıyamaz stuvaşı da bugün. Kon dişti. Hamma yok kon gibi lanı yotken dişti. Bir tomçu kon yok yerde. Bolam şu bir endi ortasida nima gap so'z o'tishgan, buni o'zlari biladi, bolam bir tepgan. Mana shu yerga tepganda yiqilgan. Lekin u yerda qonli deb, bolam shu darajada vahshiy deb yolg'on xabarlar qilishyapti. Chidayapman, u yetmaganda uyimga nima uchun odamlar bu darajada meni o'ldirish, mayli meni olib chiqib o'ldirishsin. Lekin go'daylarim bor. Bu yerda 2 yoshda ayib bizda. 2 yoshda emas. Agarda to'g'ri men o'g'limga otadek tarbiya bera olmayman. Birovni qiziga tegma. Birovni qizini tegsang mashtaqa bo'ladi, buni otalar aytadi. Qizlarga onalar aytadi. Men shunaqa narsalarni o'rgatmagandirman, aybim shudur. Lekin o'sha kunga otasi uyida bo'lib turib, onasi to'g'ri balisada yolg'on gapirmayman, izlab yurdim dedi. U yerda mayli, jonlari sog' bo'lsin. Ularga ham oson tutmayman. Lekin otasi o'sha yerda qo'yib yubormasa, otada uni otasida ham bor ayib. Men onaman, menda ham bor ayib. Yoshlarni qo'yib yubormaganda balki bu ish bo'lmasmidi deb o'ylayman. Bu ish bo'lmasdi. Meni ham bolam hozir bag'rimda bo'lardi. Bu ro'zi qiynalib, yolg'iz yashayotgan paytimda suyanchig'im bo'lgan edi. Ishlab pul topayotgan payt edi, menga suyanchiq edi. Bu yerda bolam o'zini jazosini olib keladi. Lekin ayrim blogerlarga iltimos, yolg'on xabar berib, adres qo'ymanglar, qayerdan bilasizlar? Xo'p, men ona bo'lib jinoyat qilgan bo'lsa, agar jazosini olar, berdi meni oilamni, sharoitimni bilmasdan adresimni qo'ymaysin. Iltimos, shuni iltimos qilaman. Chunki biz o'zi jazoimizni olib oldik. Men bolam ikkimiz jazoimizni olyapmiz. Bolam o'zini jazosini agar aybi tasdiqlansa oladi. Men jazoimni ona sifatida oldim, bolam yo'qotib. Bitta narsa so'rayman, o'sha qizimiz joy jannatda olsin, bolam ham meni ham kechirsin. Lekin baribir men bilishimcha ota-onalarda ayb. Men bolamga otadek tarbiya bermadim. U ota bo'lib o'z qizini begona erkak bilan chiqardi. Begona deb, begona emas. Keyingisida aytyapti, tanishimi, dugonami. Har narsa deyishyapti, mayli. Biz chidarmiz, bu ham bir xudoning bir sinovi. Bir sinovi. Lekin bitta iltimos, har bitta ota-onaga tanish bo'ladimi, notanish bo'ladimi, balog'at yoshiga yetganda balki ular biz ota-onalaridan yashiradi har bitta farzand. Kelib turib, ona, men o'z qiz bilan gaplashyapman demaydi, o'g'il demaydi. Qiz ham aytmaydi, ana bola bilan gaplashyapman deb. Kech paytda qo'yib yubormasin deyman qizlarini. Men yaxshi tanigan taqdirda ham otalar qo'yib yubormasin. Onalar qo'yib yubormasin, kech paytda chiqarmasin. Shunaqa qotilliklar bo'lmaydi. Endi katta ayol bo'lsa, boshqa bo'lsa tushunaman. Ishdan kelayotgandir deyman. Lekin kunduzi bo'lganda boshqa gap edi. Kech payt bu qiyin, qiyin narsa, men aqlimga sig'dira olmayman. Kech paytda daje men o'zimni qizimni ham chiqarmayman ko'chaga. Begona erkak kelsa, biror narsa yozsa, aytsa, o'g'limni chiqaraman yo o'zim chiqaman. Chunki men ayolman, yashab bo'lganman, yashaydiganman. Ular nimani yashashdi, nimani ko'rishdi? Dunyoda hech bolani ko'rmadi. Birisi mana rahmatli bo'lib ketdi. Ikkinchisi suddagi o'rtalarda nima bo'lgan, biz bilmiz, bular aytalimiz. İkincisi uyoqda yosh umrini xazon qildi. O'rtasida arzimagan sevgi ikkisini ham badnom qildi.
Ben şunlar da etelemem. Yine kayda etemem. İltimos, şu bloggerler ayrım ki. Şu mahalle komitetim men oylamı yaxşılab, xo'p, o'sha tini 40 varsa bo'lardi-ku. Blogger. 40 qilib olib tashab, kigin qo'ysa bo'lardi. Men murojaat qilmasdim, bo'lmasa chiqmasdim. Chunki men o'zim qo'shnimga qaragan yuziga uyalyapman. Men bolam sevishga bo'lsa ham qo'shnimga qaragan uyalyapman. O'sha kuni ham bolam dod deb kechirim so'rayapti o'z aybini. Kechiring ola, kechiring ola deyapti. Ko'zlarimga ham qaray olmayapti. 2 yoshda o'rtasida sevgi bo'lsa nima shayton yo'ldan urgan ularni o'zlari biladi. Lekin yana men qaytarib aytaman, menda ota-ona aybdor. 2 yoshda ayb yo'q. Bizda ayb kattalarda. Men o'rtaga o'xshab o'tir bolam. Ochiqdan ochiq balki gaplashganimda suyish bo'lmasmidi? Lekin iltimos, ijtimoiy tarmoqdagi har xil bo'xtonlarga ishonib, uyimga bostirib kelmanglar. Men o'zi tirik bo'lib, o'lgandan battar yashayapman. Boshqa gapira olmayman. Farzand. Hurmatli kuzatuvchilar. 16 yashar bolani shu kungacha erishgan yutuqlari. Bu O'zbekiston Respublikasida yer kiritgan yutuqlari. Sanoyi zo'r. Kirib kelganimdan buyon tushkunlik ahvolida. İctimai tarmoqlarda ayrim panja ortidagi blogerlar tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonov tomonidan hozirgi kunda ommaviy axborot vositasi vakillariga berilgan imkoniyatga imkoniyatdan sovuqqonlik bilan qarab suiiste'mol qilib odamlarning o'rtasiga nizo keltirganlik holati yuzasidan faqatgina tangani bir tomonini o'rganib onayzor tushkunlikda. Bor holat. Birinchi tomon. Bu ikkinchi tomon. Ikkinchi tomonda ham o'rganganlaringda, hurmatli jamoatchi vakillari, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonov ishda hozirgi kunda sizlarga ishonib va bizga ishonib berayotgan ishonchini oqlaganlaringda, ikkinchi tomonda shaxsga doir ma'lumotini chiqarmaganlaringda, bu ayolni uyiga, bu ayolni uyiga barzang insonlar kelib öldürüş bilan tahdid qilmagan bo'lardi. Hozir eshitdinglar, qo'shnilarini oldida hali yuzimni ham ko'tara olmay qoldim. Ayb menda deyapti. Otasiz katta qildim deyapti. Ona bo'lib otalik qila olmadim deyapti. Ta'sirlanmadinglarmi, hurmatli blogerlar? Vijdon bormi? Men ham blogerman. Men ham jurnalistman. Men ham jamoatchiman, men ham fuqaroman, men ham jismoniy shaxsman. Bu ham ona, u ham ona. Ikkalasi ham haq. Lekin ikkita yoshda o'rtasida bo'ladigan holatga ota-onalar aybdor. Bu mening fikrim. Bu Allohning amri deyiladi. To'g'ri, hech kimni boshiga tushmasin ekan bu holat. Lekin mana bunday, mana bu, mana bular, mana bu 16 yosh bolani O'zbekiston uchun kiritgan yutuqlari. Menimcha ko'chadan nasha chekib, aroq ichib, bezorlarga qo'shilib yurmagandir. Hurmatli blogerlar, hurmatli ijtimoiy tarmoq faollari, jurnalistlar, televiziyaning muxbirlari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti sizlarga va bizlarga ishonib turib, so'z erkinligi bu mas'uliyat ham deganidir deb qo'ygan joyi bor. So'z erkinligini mas'uliyat bilan foydalanishimiz kerak. Bugun bu ayolda men adresini sizlar ijtimoiy tarmoqqa joylagan videolaringizni olib kelib top kelib olyapman. Sizlar deb qo'ygan ekansizlar, uje kech, buni men aytaman endi. Aytishga joy, aytish mumkin emasdi. Aynan 118 bilan bog'liq holat bu.
Jinoyat protsessual kodeksi ham jiki jinoyat kodeksiga ham zid ravishda holat. Bu yopiq bo'lishi kerak bo'lgan ma'lumot. To'g'ri, ayrimlaringni aytar do'stlar, sani boshingga tushganda ko'ramiz, gaplashamiz. Yo'q. Buni noto'g'ri insonlar o'ylaydi. Bu Allohning amri bilan bo'ladi, har bitta narsa. Lekin har bitta holatga jurnalistlar, ommaviy axborot vositasi vakillari menimcha sidqi dildan yondoshish kerak. Ona aytayapti, "Bolam jazosini olsin," deyapti. Mana bularni qaranglar, mana hozir mana bu diplomlar bo'ladi. Bu 16 yoshlik farzandi, 16 yoshlik bolani hozirgi kungacha O'zbekiston Respublikasiga kiritgan yutuqlari. Bu keng, mana ko'ringlar. Keng shuncha mehnat, shuncha harakat uchun olgan bir varaq qog'ozi bu. Lekin mana shu yutug'i bo'ladi. Bu bola mana shu olgan yutuqlari, mana shu olgan yutuqlari, mana shu diplomlari bilan ko'chadek ichib, chekib, bangilarga qo'shilishib, narkomanlik qilib yuradigan bolaga o'xshaydimi? Hurmatli hamkasablar, nohaq demayapman. Olgan qilgan jazosi uchun, harakati uchun jazosini olsin agar. Agar uni sud javobgar deb topsa, jazosini olsin. Onangiz zo'rama aytyapti. Lekin mahalla raisi bu yerda oliy ma'lumotli inson. Bittadan bas, ikkitadan ma'lumotni bitirgan. Biz endi o'qiyapmiz. Endi bitiramiz. Tugallanmagan oliy bizning ma'lumotimiz. Hurmatli mahalla raisi. Yaxshi ham bilasiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi qonunda 46-moddasi 1-1, 1-2 qismlarida nazarda tutilgan holatlarda shaxsga doir ma'lumot deyiladi. Bu holat o'zi 118 bilan bog'liq holat sir saqlanish bo'lib turishi kerak bo'lgan holatida shaxsga doir ma'lumotda yashash manzilini aytib qo'yyapsiz. O'qimishli, oliy ma'lumotli inson bo'lsangiz, uni olib ijtimoiy tarmoqlarda tarqatayotgan, tahriri va tahlil qilib joylash joiz bo'lgan, ya'ni ommaviy axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligidan ro'yxatdan o'tgan, o'zini jurnalist deb atayotgan ayrim shaxslarimiz tahrir va tahlil qilish joiz bo'lgan joyida nima uchun shaxsga doir ma'lumotni 118 bilan yopiq bo'layotgan holatida, yopiq bo'lish bo'lgan holatda, kerak bo'lish holatda shaxsga doir ma'lumotni ochiqlab qo'yyapsizlar-da? TikToklarda o'ldiramiz degan videolarda joylashyapti odamlar. Mana o'qib bordim. O'qib kuzatib kelyapman odamlar. O'ldiramiz, boramiz. Mana adresini bildik uju deb TikToklarda e'lon beryapsizlar. Hurmatli ommaviy axborot vositasi vakillari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich da hozirgi kunda berayotgan, biz ommaviy axborot vositalari vakillariga hozirgi kunda berayotgan ochiqlik, oshkoralik, shaffoflik berayotgan vakolatlarini suiiste'mol qilib qo'ymayapmizmikin? Siz o'zingizga berilgan vakolatdan atrofdagilarni ham o'qitib yetarib olmayapsizmi? Bir narsani unutmaylik, hurmatli hamkasblar. O'rmonga o't kelsa, xol ham, quruq ham bir xilda yonadi. U paytda joyingiz qayerda bo'lishini o'zingiz yaxshi bilasiz. Bizni kuzatishni davom ettiring. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi vakillari holatga xolis baho beradi, narigi tomonga yuzlanadi. Maktab direktorlaridan olamiz, yoshlar ittifoqidan olamiz, gaplashamiz. Bu holatda mahallasi bilan gaplashamiz, qo'ni-qo'shnilari bilan gaplashamiz. Jurnalistik surishtiruvni xolis va adolatli olib boramiz. Biz bu tarafta, u tarafdan manfaatdor emasmiz. Bizga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich ishonib topshirgan vakolat bergan vakolatini odilona, oqilona foydalanamiz. Suiiste'mol qilmaymiz. G'araz niyatlarda kimnidir oilasini parokandaga aylantirish maqsadida ishlatmaymiz. Biz bu holat bo'yicha jurnalistik surishtiruvni boshladik. Mana shu jarayonni yoritishdan boshlaymizda, qo'ni-qo'shnilari bilan gaplashamiz, mahallasi bilan, maktabi bilan, psixologi bilan, barcha mana shu holatga doir kimlar shuni oldini olish kerak bo'lsa, hamma bilan gaplashamiz. Bizni kuzatishni davom ettiring. Антикоррупция.